bolalarga odamga o'xshab so'zlashni o'rgatish kerak so'zni to'g'ri qo'llashni o'rgatish kerak uni o'rniga biz ha ega nima kesim nimaligini bilgani tuzukdir lekin ergashgan qo'shma gap uning turlari uni turlariga bo'lish buni yodlab yurish umr mana shunday narsalar bilan bolalarning e, vaqti mana shunday narsalar bilan tildan bezdirishga xizmat qildi qiziqda biz juda uzoq yillar mobaynida bugungacha ham biz bolalarni maktabga moslab keldik hech o'ylab ko'rmayapmizki maktabni bolalarga moslaylik bolalarga nima berishdan kelib chiqaylik boshlang'ich sinfda to'qson foiz bolalar yaxshi o'qiydi sinflar yuqorilashgani sari o'qish pasayib boraveradi o'n birinchi sinfga borganda bilmayman bir sinfda yo yettita yo sakkizta bola yaxshi o'qiydi qolgani hammasi shunchaki kunini o'tkazadi nimaga chunki u nima uchun o'qiyotganini bilmaydi o'qituvchilar esa nima uchun o'qitayotganligini tushuntirib berolmaydi faqat institutlarga kirish uchungina o'qitayotgande hol buki odamzod institutni bitirish uchun tug'ilmaydi yaxshi o'qisang universitetga un kirasan deb emas yaxshi o'qisang yaxshi odam bo'lasan yaxshi o'qisang yaxshi kasbda ishlaysan kasbni esa hammasi yaxshi hammasini sevish kerak biz hozir faqat diplomni sevdiramiz maktab biz hozirdan hali churvaqa tili chiqmagan bolaga ingliz tilini o'rgatmoqchi bo'lamiz qanday qilib u o'zbek tilini sevsin ai nima endi ingliz tilini bilgan odamni hammasi aqlli ingliz tilini bilmagan odamning hammasi nosutmi nodonmi rus tilini bilgan odamning hammasi baxtiyor rus tilini bilmagan o'zbekning hammasi baxtsiz sho'rlikmi oyertaga hammamiz shu ingliz tilini bilishimiz bilan baxtiyor bo'lib ketadigandak nima bo'pdi ingliz tilini shu ingliz tilini biladigan bir nodon bo'ladi agar nodon hammani majburlashni hammaga shuni tiqishtirishni buni siyosat darajasiga ko'tarishni buni axloq darajasiga ko'tarishni nima keragi bor axir biz bolalarimizni qandaydir chet tilini bilib qornini chetda to'ydirish uchun emas shu yurtning egasi bo'lishi uchun tarbiyalashimiz kerak o'ziga o'zi xo'jayin bo'lishi o'zining yurtiga ega bo'lishi haqida qayg'urishimiz kerak nega biz kambag'al yashashimiz kerak nega biz rossiyadan pul topib kelishimiz kerak biz pul topib qo'yishimiz kerak o'zi bizdan olib ketsinlar bizni xizmatimizni qilsinlar nimaga hozir bizni bolalarimiz bitta ariza yozsa ellikta xato qiladi chunki hech narsani o'qimaydi chunki maktabda o'qimaydi maktabga borib keladi xolos maktabda o'qish esa jozibali emas